Kelgusi haftaning ikkinchi yarmidan o'lkamizda rasman qish fasli boshlanadi. Ushbu mavsumga eng avvalo mamlakatimiz energetika tizimining qanchalik tayyor ekanligi juda muhim masala. Boisi o'tgan yilning oxiri va joriy yil boshida kuzatilgan anomal sovuqdan tegishli xulosa chiqarilgan rost va bundan kelib chiqib tizim salohiyati oshirildi. Avvalo ichki imkoniyatlar to'liq ishga solinib, tarmoqlar modernizatsiya qilindi. Davlat tomonidan esa bu va tizimdagi boshqa ishlar uchun juda katta mablag', qariyb 15 trilyon so'm ajratildi. Ta'kidlash kerak, ushbu masala davlat rahbarining shaxsiy nazorati va doimiy diqqat markazidagi yo'nalishlardan biri. Prezident hali kunlar sovib ulgurmasidanoq mutasaddilarga qusqish mavsumiga tayyorgarlikni boshlash bo'yicha topshiriqlarni bergan edi. Yil boshidan to shu kunga qadar esa davlat rahbari raisligida ushbu yo'nalish bo'yicha juda ko'p marotaba yig'ilishlar o'tkazildi va qolaversa oxirgi vaqtlarda Prezident hududlarga amalga oshirayotgan tashriflari, safarlari chog'ida ana shu hududning qishga energetik jihatdan qanchalik tayyor ekanligini shaxsan o'zi ko'zdan kechirmoqda. Yakuniga yetib borayotgan hafta davomida ham, aniqrog'i 22 noyabr kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev energetika tizimining qish mavsumiga tayyorgarligi bilan yaqindan tanishdi. Mavsumda esa yil boshida kelgan anomal sovuqdan xulosa qilinib, tizim salohiyati oshirildi. Avvalo ichki imkoniyatlar to'la ishga solinib, tarmoqlar modernizatsiya qilindi. Yigirma ikkinchi noyabr kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbek neftigaz aktidorlik jamiyatida bo'lib, energetika tizimining qish mavsumiga tayyorgarligi bilan yaqindan tanishdi. Davlat rahbari sovuq kunlarda energiya resurslariga bo'lgan talabni kafolatli ta'minlash bo'yicha mutasaddilarning hisobotini eshitdi. Qayd etilishicha, joriy yilning o'tgan davrida 675 megavatli elektr quvvatlari ishga tushdi. Respublika bo'yicha 100 ta podstansiya, 11.5 mingta transformator va 34 ming kilometr tarmoqlar yangilandi. Aholi va korxonalarni tabiiy gaz bilan barqaror ta'minlash maqsadida qo'shimcha 5 milliard kub metr kafolatli gaz manbalari hal qilindi. Yerosti omborlarida yetarlicha gaz zaxirasi jamlandi. Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasi mamlakatdagi eng yirik elektr yetkazib beruvchi korxonalardan hisoblanadi. Elektr energiyasi ehtiyoj ortishi ortidan eng katta yuklama issiqlik elektr stansiyalariga tushadi. Bu vaziyatda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan texnik nosozliklarni oldini olish uchun mazkur stansiyada keng ko'lamli mukammal va joriy ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Sirdaryo'sining jami 10 ta energiya bloklarida joriy ta'mir ishlari bajarildi. 3-4 sonli energiya bloklarida o'rta ta'mir, 7-8 energiya bloklarida mukammal ta'mir ishlari bajarilib, Bugungi kunda Sirdaryo'sining barcha 10 ta energiya bloklari kuz-qish mavsumiga shay holatga keltirildi va umumiy 3000 megavat quvvat bilan ishlash imkoniyati yaratildi. Ta'kidlanishicha, modernizatsiya ishlaridan so'ng hozirgi kunda stansiyada 9 ta energiya blok yetarlicha elektr energiyasi ishlab chiqarib bera olmoqda. Bitta energiya blok esa zaxirada shay holatda turibdi. Stansiyamizda tunu kun xodimlar tomonidan zarur ishlar olib borilyapti. Kuz-qish mavsumida favqulodda sodir bo'lishi mumkin holatlarni oldindan aniqlash uchun shtab tashkil etilgan. Qisqa qilib aytganda, bu yil qish mavsumiga puxta tayyorgarlik ko'rilmoqda. Davlat rahbari bu masalada bir necha marotaba yig'ilishlar o'tkazdi. Prezident har bir viloyatga va poytaxtning har bir tumaniga amalga oshirayotgan tashrifi chog'ida esa shaxsan aholi vakillari bilan aynan shu mavzuda suhbatlashmoqda. Chilonzor tumanida esa bir vaqtning o'zida issiqlik va elektr energiyasi ishlab chiqaradigan kogeneratsion qurilmalar ishga tushirildi. Ular soatiga 4.6 megavat elektr energiyasi hamda 29 gigakaloriyadan ortiq issiqlik ishlab chiqarish quvvatiga ega. Bu 50 ta ko'p qavatli uylar, ya'ni 3150 ta xonadonga va 5 ta ijtimoiy obyektga yetarli issiqlik beradi. 22 noyabr kuni energetika tizimi mas'ullari ishtirokida o'tgan uchrashuvda energetika vaziri ajratilgan mablag' evaziga joriy yilda qilingan ishlar va yaratilgan zaxira, kunlik iste'mol va uni ta'minlash mo'ljallari to'g'risida axborot berdi.